Minecraft. Nimaga bunaqa boshida olmayapsan videoni demoqchimisizlar? Bundan oldin bitta video oldim. Kuchayganim boshidan chiquvdim. Lekin videoni boshqatdan ko'rib chiqdim-da. Ko'rib chiqdim videoni boshqatdan. Muzika sababli, mana shu muzika sababli ovozim eshitilmay qolibdi. Shuning uchun biz boshqatdan video oldik. Ha uka, surbatdan. Qochib tur. Ha, endi. Nima bo'lasizmi? Ha, mana. Mari bulldog. Malika, voy. Voy. Men nomini Mari bulldog. Прикинь, Mari bulldog. Qaranglar. Bunday uzun bo'lib qoladi, bunday bo'lib qoladi-yu. O'shanaqani to'g'irlash deydi. Ikkita barmog'ingizni ko'rsatuvchi barmoq bilan o'rta barmog'ingizni ekranga, telefondagilarda faqat o'rtaga qo'yasiz, ekranning o'rtasiga. Shunday ikkalasini orasini ochasiz. Ikkalasini orasi o'rta barmoq bilan qilasizlar, ikki ochiladi-yu orasi. Orasi ochiladi-yu qaysi qilganinglarda. O'shanaqa qilib sekin ekranning ustiga qo'yib turib sekin ochsanglar kiradi. Sekin ochsanglar kiradi, bunday yopsanglar yana qaytadi. Ko'rdinglarmi? Прикинь, shunaqa. Da, men boshqa joydan spam bo'lib qoldim. Men deydi meni uyim. Mari bulldog kelib uxlatibdi. Yangi odam. Ismi nima ekan buni? Empty. Bo'sh. Bo'shmi rostda? Bo'sh bo'lsa mana shuni berib ketishimga izn bering. Gam bo'lasiz ukam. Yaxshimi empty? Man молодецmi? Молодец. Voy, uyiga qaytma 250 million dollarlik. Qo'yamiz. Tak. Yo, nima tushadi? Voy. Kuchaytir. Nechadan berarding? Endi. Yeah. Qizishib ketib. Bo'ldi. 16. Mana shu 32 ni qarab turinglar, pastdagi pulni. Pastda turibdi. Chap tomonda pastda turibdi. Endi bo'lib ketdi. No, mayli. Momentdan bir bola chiqadi, ko'rdinglarmi? Mana shu balachaga bir ikkita beraylik endi. Uka to'xta. Men senga hadiya, uka hadiya. Ehson. Empty ehson bu, ehson. Maluchmi? Zo'rmi? Haydi yo'qol endi. Menga mana shuni ber. Mana shuni menga ber. Chiroyli ekan. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin. Nima qilyapti bu? Kutyapman. Nima beryaptimi, bermayaptimi? Rahmat, endi yo'qoling. Narsalar bor ekan men sumkamni ichida. Uyimga tezroq kuchayib ket, empty. Bo'sh. Mayli. Sizlarga. Bakın mana. Left. Blood. Moshina ekan. Mana. Mana og'zimga anaqa kelmayapti, nima edi? So'z kelmayapti, so'z kelmayapti. So'zlar kelmayapti. Nima qo'yapman. Tepada empty joy bor ekan-ku. Empty place. One empty place. What card? Bintaro. Yetadi. Joy bo'ladi, do'stlar. Yo'qolib turgan. Uy, buni nomi nima? Makaret. Nima demoqchiligini tushunadi, Очень там 150, 250 hozir aytaman, hozir minut, minut, sekund. Xullas. Endi nimadir bo'lib shu o'yinni o'ynab qolsanglar-da, endi majburlanma. O'ynanglar deb majburlash yo'q. O'ynab qolishinglar mumkin-u. Shu akkauntga друзья tashlab qo'yinglar. Men bilan o'ynaysizlar. Yoki men o'yinga qaytib qolsanglar, lekin bitta eski birinchida bergan mashina bo'ladi. Birinchida bergan. O'sha mashinani menga olib kelib berasizlar. Keyin 2 marta 1 shunday 250. Gap bo'ldi. Menga короче, nima dedim? Ha, oldimga kelib 1 2 и всё. Datka. Mana shuni bering. Uni bering. Uni bermayman. Oldinga kelib o'sha eski birinchi bergan mashinalarga berib qo'yapsiz. Keyin 1 2 всё bo'ldi. Ko'rasizlar. Bo'y bitta mashinalar oldiga kelasizlar. Eng qimmatini oldiga boringlar. Shuni borib turib bitta sakraysizlar, mana shu mashina shitir sizlarga deb, yo mana unga bitta sakraysizlar, shitir mana shu mashina, shitir mana shu mashina, shitir mana bu mashina. Beraman. Faqat tepada bitta mashina bor. Mashina bor. Uy. Bitta mashina bor. O'shandan tashqari hammasini olishim. Bu mashinani ham olmaysizlar. Xrebet. Xullas shu mashina keyin nimagaligini oxirida aytaman. Hozircha shu mashinani olmaysizlar deb turay. Keyin shu mashinani olmaysizlar. Sababi men ularga mashina berganimda, endi yangi kelishganda, men mashina berganimda, ular menga qaytarib o'sha mashinalarni bergan. Mana shu mashinalar bergan. Shuning uchun u mashinani olmaysizlar. Bu hadya hadiyaga berilgan mashinani sizlarga berib yuborolmayman. Xohlagan mashinani olishinglar mumkin o'shalardan tashqari. Olaymi, nima qilayman? Pul deb qo'yib, pul ketsa ketsin, obro' ketmasin. Qanday? Данни готовы. Yana ikkinchi narsa turibdi. Shularni o'ylab mana shu 5 ta desam, o'zi mana shu 5 ta. O'zi mana shu videoni boshida aytgan gap. Do'stlar, mashina oldiga kelib qilasizlar. Hammasini berib yubormayman. Berib mumkin. Ikkita bo'lib ketdi, mayli. 5 tani yoramiz-da. Yo'q, qaramay turaman, qaramay turaman, qaramay turaman. Bismillah, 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 bismillah. No da mayli, mayli, mayli. Cidden onu qo'yaman, onu qo'yaman, onu qo'yaman, keyin onu qo'yaman. I? Ha. Mana, mana, mana. Ha, uka, nima bo'lyapti? Ha, uka, qanaqa? Qaysi mashinani bering? Buni qo'ydi, hozir qo'ydi buni. Ha, pastgami? Ha, bo'ldi, beraman. Ha, meni oldimga kelyapti ekan bu. Keldim uka, nima? Mana shu yerdaman. Shu yerdaman. Shu yerdaman. Nimaga chaqirding o'zi? Lekin bizni kirka mana shu. Bu kirka nimagadir olinmayapti. Olinmasa ham yaxshi ekan. 50 b turibdi, 20 b turibdi. Olinmasa ham yaxshi ekan bu. Qayerga ketyapsiz uka? Qayerga ketyapsiz? Ha, meni nima chaqiruvdingiz? Mana mana shu yerdaman men. Mana shuni menga bering. Buni Yo'q, shart emas, hazillashdim. Bizda BMW yozlar, bu yoqda VMV. BMW, BMW, BMW emasmi? Nega bu g'alati yozilgan? Shart emas, shart emas, shart emas, shart emas, shart emas. Mati bor, mati bir. Uy, ona qattiqman deyapti-da bu. Hamma yashillar pastda. Yaxshi, bu yoq hamma shunaqa qilibdi. Yo, ikkinchi etajdan boshlanib уже chalkash chulkash. Уже ikkinchi etajdan boshlanib chalkash chulkash. Shunda bitta ko'ray. Bitta ham bitta mana. Ha, bu rang o'zgarar ekan. Bu yoq kimniki degan? Bugatti, Bugatti. Hop, mayli, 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 bizga ham omad kelib qolar, deb hazil. Tipa bizniki mana, tipa bizniki mana. Tipa bu ukani tanigan-deyman-da. Uka, senga yaxshi bola bermaganmanmi? Endi beraman-da. Mana shu uka mendan senga sovg'a. Sovg'a tarifasida ko'ra. Ma'qulmi? Yaxshimi? Shunday. Ichkariga kirib chiqqani bu. Ichkariga kirib narsalar ko'rib chiqqani xolos. Bu hammasini qilib chiqibdi. Nima bitta yo'q? Nega bitta yo'q? Yadroviy bombalik bor. Voy. O'zimikidan qo'ymasin, a? Chalkash-chulkash bo'lsa ham o'zimikidan qo'ymasin, a? Ular hammasini to'g'rilab chiqqani meni vaqtim yo'q. Vaqt bor. Yeridan. Yo'q, vaqtim yo'q. Agar kommentariyani bangillatib o'shanaqa qil hamma rangini bir-biriga moslab chiq deb yozib bangillatib tashlanglar, qilishim mumkin. Bo'lmasam qilmayman. Meni ham qiziq qilmayman bo'lmasam. Bu meniki bilan tegman uniki. Bu 3 etaj ekan, meniki 4 etaj. Va oxirgi video tugaydi. Xayr, demayman. Bu video nomini ko'rsatib, o'yin nomini ko'rsatmoqchi edim sizlarga boshida. Xo'p, bu video, bu o'yin nomi hozir. Mana shu o'yin, o'sha o'yin. Да, погнали. Shu o'yin, o'sha o'yin. O'sha gap, men o'ynayotganda kirib qolsanglar, ishdir. O'sha narsalar. Xayr.